Men moziyni etsam xotir, 40ta jonim o'rtanodir. Kimlar haqqi bo'lib botir, o'zbekchada gapiraman. Qancha jadid bobom tili, qadoq qo'lli momom tili, tug'ilajak bolam tili. Men o'zbekcha gapiraman. Ha, ulug' yo'l bosib kelgan. Ha, qutlug' yo'l bosib kelgan, ko'ksiga shon osib kelgan. O'zbekchada gapiraman. Yetishguncha sarson kezdik, orzu edi, armon kezdik. Otam o'zbek, onam o'zbek, men o'zbekcha gapiraman. Men har tilni qilgum hurmat, egasini qilgum izzat, ona yurtda esa faqat o'zbekchada gapiraman. U har turli bezaklarsiz, o'zi go'zal, o'zi tengsiz, o'zgarish-u xatolarsiz, men o'zbekcha gapiraman. Yo'l chetida kelgani yo'q, kecha paydo bo'lgani yo'q, singani yo'q, o'lgani yo'q, o'zbekchada gapiraman. Til bokiylik bunyod etgay, yursang yo'ling obod etgay, til millatni tirik tutgay. Men o'zbekcha gapiraman, ona tilida gapiraman.